rossiyaga ketib ayoli yolg'iz qolganida do'sti erining chin do'sti uning jufti haloliga nimalar qilganini ushbu videoroligimiz orqali bilib olasiz ushbu bo'lib o'tgan voqealar kimning qalamiga mansub yoki bo'lmasa safsatalarga asoslangan emas bo'lib o'tgan hayotiy voqealarga aslosanib yozilgan hayotdagi bo'lgan bu voqeani o'qib darrov sizlar bilan bo'lishaman odamlar o'qisin ibrat olsin degan fikr paydo bo'ldi azizlar video rolikni boshlashimizdan oldin video ostida bor yo'g'i bir dona layk like tugmasini bosib qo'yishni unutmang hikoyani esa oxirigacha tinglasangiz ketgan vaqtingizga umuman achinmaysiz o'sha ayol tilidan yozilgan hikoya o'n sakkiz yoshimda maktabni bitirar bitirmas uzatib yuborishdi qo'limda na hunarim na diplomim bor faqat uy ishlari pishir kuydirni bilaman xolos to'yimiz bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yil kech kuzda bo'lib o'tdi <coughs> turmush o'rtog'im yolg'iz farzand edi ota onalar o'n besh yil farzand kutib davolanib tilab tilab olgan o'g'illari edi to'ydan keyin turmush o'rtog'im ikki uchta o'rtoqlari bilan biznes qilaman deb moskvaga qatnay boshladilar men uyda qaynona qaynotam bilan menga munosabatlari yaxshi edi hech kim xafa qilmas edi ko'nglimga qarashar edi tezroq farzand ko'rishimni juda xohlashar edi turmush o'rtog'im ham men yolg'izman shuning uchun sen kamida beshta bola tug'ishing kerak uyimiz bolaga to'lishi shart deyishlarini xohlayman derdilar xo'p dedim birin ketin farzandlarimiz tug'ildi turmushimga yetti yil bo'lganida to'rtta ketma ket tug'ilgan uch qiz va bir o'g'ilning onasi edim bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yil farzandimga homilador vaqtim adasi yana biznes uchun moskvaga ketganlar ketsalar bir oy qolib ketar edilar bu gal esa o'n besh kunda keldilar aniqrog'i jasadlarini olib kelishdi kechasi rulga o'ltirib uxlab qolganlar mashina katta yuk mashinasining tagida kirib ketgan o'sha kunlarini yaxshi eslolmayman dodlayverganimdan tinchlantiruvchi ukol qilib uxlatib qo'yishavergan vaqtidan avval tug'ib qo'yadi deb janozadan keyin xonaga yotqizib qo'yishdi hechham yashagim kelmas edi hayotim mazmuni yo'qoldi endi men ham o'lsam bo'ladi bolam ham tug'ilmasa ham mayli degan shantok fikrlarga ham bordim lekin ko'nglimni bir chetida to'rtta qora ko'zim ham otasiz va onasiz qoladimi degan fikr tinchlik bermas edi yig'layverganimdan ko'zimga yosh qolmas edi majburlab ovqat yedishar xullas beshinchi farzandim o'g'lim adasidan yodgorim tug'ildi bir o'zim bolamni bag'rimga bosib raddumdan chiqdim chol kampir cho'kib qolishgan ikkovlashib pana panada yig'lashar edi bag'rimda beshta bola kattasi ikkinchi sinf olganlar hali kichkina qo'limda na diplomim na hunarim bor ota onam yordam berishib turishdi ular ham keksa pensiyaga qaragan odamlar edi qiyinchiliklar boshlandi qaynona qaynotamni nafaqasi o'zini dori darmonidan ortmaydi Yiman, ichaman, bu yoqda beshta bola yeyman ichaman kechasi bilan yig'lab chiqaman bu bolalarimni qanday boqaman o'qitaman uyli joyli qilaman deb janozadan uch oy o'tib erimning do'stlaridan biri mehmonga keldi bir mashina ro'zg'or qilib choli kampir men kutib oldik esladik rahmatli turmush o'rtog'imning haqqilariga duolar qildik ketar mahali erimning do'sti gap boshladi kelin endi buyog'iga bardam bo'ling beshta işte farzandingiz uchun ham kuchli bo'lishingiz kerak eringizdan katta qarzim bor edi biznes qilaman deb olgan edim hamma pulni tovarga tikib qo'yganman yuk mashinalarni olganman shuning uchun oyma oy uzaman qarzimni mayli desangiz dedi yig'lab yubordim insofi borligiga o'ldiku kim bilib o'ltiribdi qarzim borligini demaganiga xursand bo'lib yig'ladim mayli oyma oyi oy, bersangiz ham bolalarim bilan ro'zg'orga kiyim kechakka ke, qiynalmasdan dedim xullas har oyi besh yuz dollardan berib uzaman dedi pulini har oy ayolim olib keladi deb chiqib ketdi har oy ayollari kelganda pul olib kelar edi somsami pirogmi pishirib kelar edi gaplashib o'tiramiz dardimni eshitadi dalda bo'ladi eng yaqin dugonamga aylandi o'sha pullarga beshta bolamni bekami ko'z boqdim katta hovlining to'lovlari gaz svet soliqlar hech qaysidan qarz bo'lmadi tejab ishlatar edim qizlarimni sepiga deb ul bul olib tashlab qo'yishga ham imkon topar edim qaynona qaynotam olamdan o'tishganda ham hamma marakalarini chiroyli qilib o'tkazdik farzandlarimni hammasi maktabda o'qib baravar yeyman ichaman kiyaman degan paytda ham o'sha pullar sabab qiynalmadim har oy pul kelganda o'sha erimning do'sti ayolidan so'rar edim eringizga ayting qancha olgan qarz uzilishining uzilishib qolgandir nega aytmaydilar aniq summani deb gapirib qo'yardi katta pul olganlar <laughs> hali beri uzilmaydi deb kulib qo'yar edi qizlarim katta bo'lishdi o'zim o'qimaganman ularni o'qitaman deb niyat qilib repetitorlarga berdim birin ketin ikkita qizim institutga o'z kuchi bilan kirdi uchinchisi tikuvchilikka qiziqib hunarni tanladi tejagan pullarimga sev yiqqan edim mebellarni erimni do'sti qarzimiz hisobiga deb olib berdi uchta qizimni bekami ku'z qilib uzatdim erimni do'sti ikki ming o'n beshinchi yilgacha to'ladi erimdan olgan qarzlarimni haligacha to'layotgan bo'lar edi balki lekin aynan ikki ming o'n beshinchi yil bahorida to'satdan yuragi xuruj qilib olamdan o'tdi janozasida qatnashdim rosa ezilib yig'ladim ayni o'g'illarini o'ylantirib rohat ko'raman degan paytlari ayolim meni quchoqlab rosa yig'lar rozi bo'ling ulardan roziman deng men qarzini aytyapti deb roziman qanaqa ka haqqim qolgan bo'lsa ham mingdan ming roziman deb aytdim keyin bilsam bilsame bilsam u kishining erimdan hech qanaqa ka qarzlari bo'lmagan ekan e voh qanaqa ka ahvolga tushganimni bilsagngiz edi ayolning oldiga bordim rostmi shu deb avvaliga gapirgisi kelmadi keyin hammasini ro'y rost aytdi erimning do'sti to'rtta bola bilan homilador ahvolimda bevo qolganimni ko'rib qanday yordam bersam ekan deb rosa o'ylagan beshta yosh bola bilan ishlay olmasligimni beshta bolam bilan turmush qura olmasligimni ham bilgan edi har oy yordam berib tursam xayoliga yomon fikr kelmasin deb shu qarz masalasini o'ylab topgan yerimni puli deb bemalol olaverishsin uchun xotirjam bo'lishi uchun ehe qancha agar shu pullar bo'lmaganida beshta bolamni boqish uchun beva boshimni qayerlarga urar edim kimlarni eshigida xoru zor bo'lar edim chet elga ketarmidim bolalarim ona mehrisiz tabr tarbiyasiz katta bo'lisharmidi qizlarim yomon yo'llarga kirib ketarmidi yonida har qadamni teshkirib turuvchi onasi bo'lmagandan keyin erimni do'sti shu amal bilan oltita odamning hayotini izdan chiqib ketmasligini oldini oldi aldı. beshta farzand o'qib ilm olib yaxshi insonlar bo'lib yetishishga sabab bo'ldi har kuni haqqilariga duo qilaman har kuni ko'pchilik ishonmaydi aytib bersam yo'g'ey oshirib yubordingiz bunaqa odamlar yo'q o'zini jigariga yordam bermaydiku yetti yot begonaga shuncha yem pul berib yordam berar ekanmi deb isteg'zo qilishadi lekin bu haqiqat bu odam shuncha oda yaxshilikni qilib ketdi ilohim oxirati obod bo'lsin shunaqa beminnat beg'araz yetimlarni boshini silaydigan beva ayolga yomon ko'z bilan qaramasdan yaxshilik qiladigan insonlar ko'paysin o'g'illarim shunday sahiy va insonlar bo'lishsin deb duo qilaman har kuni odamlar bilishsin shunaqa insonlar borligini haqqiga duo qilib qo'yishsin agar shu hikoyamni <imitation> yozsangiz shu haqida internetga esingizdan chiqmasin duo qilishsa o'sha akani juda xursand bo'laman dedilar mana aziz birodarlar bir ayolni hikoyasini boshidan o'tgan voqeasini birgalikda mana tingladik eshitdik shuni haqida ham bir duo qilib qo'yishlaring hamda bularni qatoridan bizni ham haqqimizda duo qilib qo'yishlaringni unutmassilar degan umiddaman sog' bo'linglar salomat bo'linglar yana ekran ortida ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar ertagacha